Hurmatli tomoshabinlar, hozir men sizlarga suvni ko'rsatib berib o'tmoqchiman. Mana shu ko'rinishda mana videoni oxirigacha tomosha qilsalaring, qanday qilib yasaganimizni polni ko'rsatib berib o'tganman. Suvni endi solamiz. Tavuqlar idishga suv solib qo'ysam to'kib tashlayapti. Shuning uchun men shunday qilib bayilka yasab qo'ydik. Toza suvimizni solamiz. Krishkasi yopiladi. Suvlar to'lgandan keyin обязательно o'zlari to'xtaydi mana. Biron yog'idan suv oqqan yo'q. Ko'rib turganlaringdek mana hamma bayilkalar to'la. Keyin bunga chiktonli vitaminni qo'shamiz. Chiktonlik hozir bu yerda 7 litrga 7 mg qo'shish kerak. Hozir bu yerdan yana 2 mg olamiz. Keyin yaxshilab aralashtirib qo'yamiz. Yaxshilab aralashtirib qo'ysak, tavuqlar rasvoqib tashamay ichaveradi. Krishkasini yopib qo'yamiz-da-ki. Обязательно krishkani yopmasak, tavuqlar ichidan ichishi mumkin. Shuning uchun mayna qilib chiktonida aralashtiramiz. Keyin krishkasini yopamiz. Mana shu ko'rinishda bo'ladi suvimiz. Krishkasini yopdik. Yaxshilab endi ichkariga qo'yamiz. Xonaning ichiga. Ko'taramiz. Ko'tarib xonaning ichiga bitta g'ish qo'yib turib, g'ish ustiga qo'yib qo'yamiz. Chunki boyagi g'ishga mana nimasi tegib qolmash kerak-da, o'rtoqlar. Qizilchalar tegib qolmash kerak g'ishga. Shunda bemalol suv oqmaydi, bemalol tavuqlar ichaveradi. Mana shu ko'rinishda mana. Tavuqlar keyin bemalol ichaveradi. Suvlari to'la mana. Xohlagan paytda ichadi, xohlagan paytda ichmaydi. To'kib tashamaydi-da. Idishchaga qo'ysam to'kib tashlayapti suvini. Shuning uchun mana shunday qilib paqirga yasab qo'ydim. Bakalashkaga yasab qo'ysa ham bo'ladi. Misol uchun 5 litrlik bakalashkaga, 10 litrlik bakalashkaga elib qo'ysa bo'laveradi. Bitta ikkita qo'ysa ham bo'ladi, soniga qarab. Hozir menda ko'proq uchun men hozir 7 ta dona teshib qo'ydim. Misol uchun mana shu paqirga 5 ta dona qo'ysa ham bo'laveradi. Kimni xohishiga qarab-da. Mana shu ko'rinishda bo'ladi mana. Dorilarni qo'shib, krishkasini yopib qo'yib qo'yasizlar. Tavuqlar hozir don yeyapti mana. Hammaga xayr, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, qarindosh qozlari. Bugungi videoda men sizlarga mana shu paqirimizga hozir mana paqirimizni krishkasi yopiladi. Hozir mana bu payilkachalar sizlarga yasashni ko'rsataman, qanday qilib yasash kerak va qanday qilib teshish kerak, qaytlaridan teshish kerak. Hozir primerni boshlaymiz mana. Toza tagidan teshmaysizlar-ku. Hozir misol uchun ayna qo'yiladigan bo'lsa, tagiga g'ish terib turib keyin qo'yadigan qilamiz. Shunda hozir primerni ma'lumcha qilib turib, tagidan 1-2 sm qoldiramiz, nima deyicha suvning musurlari yig'ilish uchun. Mana shu ko'rinishda teshamiz. Ayna qilib bir 5 ta ama 6 ta joydan teshsa bo'laveradi. 10 tagacha qilsa bo'laveradi-da. Hozir ayna qilib teshib tavuqlarga suv idish qilamiz hozir. Iloji boricha yonidagilarni tozalab olish kerak-da. Hozir endi pichoq olib kelaman, pichoq olib kelib tozalab olaman. Hurmatli tomoshabinlar, mana shunga o'xshagan mana xolasalaring aboynoch bo'lmasa uydagi pichoq bilan
Mana uni iloji boricha sal tekisroq qilib kesib olish kerak, bo'lmasa rezvasi yaxshi qotmay qolishi mumkin. Tavuqlarimiz suvlarini to'kib tashyapti, shu uchun mana shunday bir paylka oldirdim. Endi shuni yasab ko'rsatib o'tay dedim sizlarga. Tavuqlar suvini to'kib yormaydi. Bemalol ichaveramiz deb bolti bo'ladi. Boltini bo'shatamiz, keyin bu yog'ida mana shu ko'rinishda salligi bo'ladi. Mana hozir chappa qilib olamiz. Buni burasi ham bo'ladi. Mana ichkariga qarab burab tiqib olamiz. Shu ko'rinishda bo'ladi. Обязательно bironta taxtadanmi tagiga stolcha qilib qo'yish kerak yoki nima yasab qo'yish kerak. Tagiga g'isht terib, g'isht ustiga qo'yish kerak. Sal balandroq bo'lib tursa yerdan tavuqlarimiz ustiga chiqib raso qilib tashamaydi. Ayni qilib qotirib olamiz hammasini. Faqat svirloni o'zini razmeridan teshish kerak. Agar navoda katta kichkina teshib qo'ysalaring, katta teshib qo'yadigan bo'lsalaring, boyagi picha yarim suv qochishi mumkin. Shu uchun iloji boricha razmeriga qarab teshib olasizlar. Tavuqlar kakras hozir obed bo'lyapti. Havolar sovuq. Tavuqlar chanqagan. Hozir endi biz suvni tayyorlab qo'yamiz. Kim qancha qo'ysa bo'laveradi. Masalan, kattaroq paqir bo'layotgan bo'lsa 15 litr suv sig'aydigan, 20 litr bachokka ham yasab qo'ysa bo'laveradi-da. Soch xolaganlar 4 ta 5 ta qilib qo'yadi, xolaganlar 10 ta qo'ysa bo'ladi. Har bitta mana shu qizil idishcha 5 ta tovuqqa bemalol suv ichishiga yetadi. Baribir hamma tovuq bir danaga suvga yopishmaydi-ku. Mana shu ko'rinishda bo'ladi. Keyin buni ichidan qotirib olamiz rezvalarini. Ayni qilib yaxshilab qotirib olamiz. Ko'ribsizlar-ku, zakonni bo'ladi. Hozir qotirib bo'lib yana masala videoning davomini qo'yaman.